Assalomu alaykum, tuzimizlar yaxshisizlar. Sizlarga kesaklarimizni ko'rsatamiz. 1,5 g'ishli devorlarni razmeri 44-45 bo'ladi. Biz bularga 10 sm kesak yasamaymiz. Sabab u 10 sm kesaki eshuni vesini usholmaydi. Bizning eshuklar ichi to'liq bo'ladi. O'shanga 1,5 g'ishli 25 lik kesak yasaymiz. Mana oddiy misol qilib ko'rsataman. Hozir bir minut. Mana bizda hammasi ko'rinishli bo'ladi. Hammasi bir-biriga kiyiladi. Eshik shunda o'rtada turadi. U yoqdan ham katta ta'mir bo'ladi, bu yoqdan ham katta ta'mir bo'ladi. Bu yoqda mana hammasi nalichka bir-biriga o'tiradi bizda. Hammasi ko'rinishli qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Mana shunday ko'rinish chiroyli beradi. Eshik mana turadi, rezinka kiyiladi. Hatta ko'rinishi bir xil bo'ladi ikki yoqda. Mana eshiklarni ham ko'rsam, bizda eshikda kesaklarning ham ichi shipon bo'ladi. Endi kesaklarning ko'rinishini qarang, qanaqa baquvvat yasalgan, men sizga ko'rsataman. Unjumcha joyda sexda bunaqa yasalmaydi. Qaranglar. Hop, birinchi oltili, ichida reyka bo'ladi, keyin 1-2 qo'yiladi, list buti. Ulangan bo'lmaydi. Ustidan 10 tali qo'yiladi. Mana arolargacha ochilgan, hammasi bir-biriga kiyiladi, ko'rinish bo'lib. Endi eshiklarimizni ham ko'rsatamiz. Eshiklarimiz prezident fason, bu yerda 15 ta eshik zakaz olganmiz, bitta uchastka polni. Endi shipolarga qaraylik, gullargacha bir xil. Mana gulni qo'yib ko'rsanglar ham bo'ladi. Gulni qo'ylari mana ikkita guli o'rtaga tushgan, ikkita katta guli chetga tushgan. Ko'rinishi shiponlarning bir xil gul chiroyli chiqadi. Mana bu yerda ham gullari bor. Padbor qilib qilamiz ekan. Eshikning qalinligi 5 sm. Buni bitishlarini ham ko'rsatamiz xudo xolisa. Eshikning qalinligi 5 sm bo'ladi. Buni yoniga ham polni shipon yopishtiramiz biz. Hammasi klient uyiga tayyor bo'lib boradi. Bitishlarini ham ko'rsatamiz xudo xolisa. Kuzatib boringlar. Podpiska bo'lib qo'yinglar.